Mana o'sha Damas, do'stlar, hozir bilasizlar, bitta video qo'ygandim. Damazni sotib, menga obuna bo'lganlarga tarqatmoqchiman desam, ko'pchilik otangga ber, qiynalganlarga ber deyapti. Endi o'zidan ruxsat ol deyapti. Aka, nima deysiz? Shuni Endi ko'rdingiz. Kommentlaringizni ko'rdim, dedi aka. Hamma otangga ber deyapti. Ko'pchilik o'zing hayda deyapti. Shu shunaqa. Endi man misol Damas sizni nomingizga o'tkazib berdim. Shu Endi o'tkazib- maslahatim mana boya birinchi videoni qo'ydingiz-ku Damas haqida. Samarqanddan bir akamiz taklif yozdi. Men o'z ko'zim bilan Trekkerga ko'rdim. almashtirasanmi? Shu Damasni trekkerga almashtirasanmi dedi. Ha, shunaqa. O'sha trekkerga alishtirsangiz agar misol mana ko'p tadbirkorlarimiz bor, to'g'rimi? Ko'p tadbirkorlarimiz sizga misol homiylik qiladi, Shu. u qiladi, reklama ustida ishlab, o'z ustida ishlangda, harakat qiling. Bo'ldi endi. Yog'iga. Nima deysiz? Almashtirsam bo'ladimi? Rozimisiz aka? Men roziman, sizni nomingizga o'tib qo'ygan mashina. Inshaalloh o'zim dadam.